Assalomu alaykum do'stlar, mana Namangan viloyatida yana bir obyektimizga kelganmiz, ko'rishingiz mumkin. Bu xonadonimizni to'liqligicha yig'ma monolit mahsuloti bilan monolit qismini bitkizib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin, ustakalarimiz oxirgi qismiga kelgan. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, yig'ma monolit qanday teriladi va steyajkasi qay tarzda quyiladi degan savolga javob olib ketishingiz mumkin. Yig'ma monolitda maxsus balkalar bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Bu balkalar uyni, ya'ni binoni eng tomoniga tashlanadi, ya'ni qisqa tomoniga. Tashlab terib olingandan so'ng ikki chekasiga ko'rishingiz mumkin g'ishtlar teriladi. G'isht qaysi tartibda teriladi degan savolga mana bu betonni, ya'ni sesma poyisni qirg'og'iga qo'yiladi va shu tarzda narigi tarafga ham xuddi shu tarzda teriladi. Yana bir narsani esdan chiqarmagan holatda aytib o'tib ketaman. Muhim narsa, ya'ni tagiga vaqtinchalik ustunlar beriladi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, ustakalarimiz yog'och ustunlardan foydalangan. Kimdir foydalanishi mumkin. Damkiratdan, qurilishda foydalanilgan temir ustunlardan. Ko'rishingiz mumkin. Shu tarzda razmerimizni chiqarib olamiz va tagiga ustunlarni qo'yib olamiz. Va shu tarzda g'ishtlarimizni terish boshlanadi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, ustakalarimiz bitta xonani g'ishtlardan to'liqligicha terib, quyish ishlarini boshlab yuborgan. Yana bir narsaga e'tiboringlar qaratishingizni so'rayman. Bu yerda armaturani oldida chuqurlar bor. Shunaqa chuqur hosil bo'ladi. Bu chuqurni loy bilan to'ldirib olish kerak emas, birinchi. Monolit qanday quyilsa, shu tartibda quyilib kelinadi, bir tekisda ko'rishingiz mumkin. Shunga yaxshilab e'tibor berasizlar. Mana yig'ma monolitning tag qismi qanday ko'rinadi degan savolga bu video orqali javob olasiz. Ko'rishingiz mumkin. Deyarli 0 holatga keladi. Bitta shpakilovka bilan tekis holatga keltirib olsa bo'ladi. Buni mana malyar ustakalarimiz to'g'ri tushunadi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerdagi vaqtinchalik ustunlarni tepadagi steyajga quyilgandan so'ng 3 kundan keyin olib tashlasa bo'laveradi. Bu video orqali yig'ma monolit o'zi nima degan savolga to'liqligicha javob oldinglar degan umiddaman. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, ishlarni chiroyli qilib bitkizib beramiz. Sizlar bilan Andijondagi yig'ma monolit bo'ldi.